Biz sizlardan da'vat evaziga haq so'ramaymiz. Tabiiyki odamlar aytadi, "Ha, bu odamga ham endi nimadir bir berish kerak ekan" degan gumon kelishi mumkin. Yuragilar yorilmasin. Men sizlardan bu da'vatni eshitish evaziga pul so'ramayapman. Toki odamlar ana shu yuragi yorilib, bu hozir pul so'raydi deb da'vatni ko'rsakin qochmasin. Shuning uchun hamma payg'ambarlar ana shu gapni aytgan. Sizlardan biz buning evaziga ajr so'ramayapmiz. Ajr ya'ni shu haq so'ramayapmiz. Masalan, bir qiziqchini, bir aktyorni, mana xonandani konsertiga kirishingiz uchun uni gapini mikrofonda gapirganda eshitib o'tirishingiz uchun pul to'lab kirasiz o'shanga, to'g'rimi? Yoki qo'shiq aytsa eshitishingiz uchun o'shanga pul to'laysiz. Chiptasiga, boshqasiga. Yoki qo'shiq aytib beradi to'yingizga kelib, mana diktorlar chiroyli gaplarni gapirib to'yingizda boshlovchilik qilib beradi. Jurnalistlar gapirganiga pul oladi xullas. Hozirgi zamonda mana blogerlar gapirganiga pul oladi. Hammasi gapirganiga pul oladi. Mana kimlardir chiqib diyetolog bo'lgan, kimlardir chiqib psixolog bo'lgan, hammasiga qaraysiz gapirganiga pul oladi sizdan. Illa Allohga da'vat qilayotganlar gapirganiga pul olmaydi. Illa Allohga da'vat qilayotganlar gapirganiga pul olmaydi. Endi hamma payg'ambarlar ana shunday qavmidan haq so'ramagan, haq so'ramasligini ham aytgan. Faqat Ibrohim alayhisalom bilan Musa alayhisalom qissalarida mana shunisi kelmagan Qur'onda. Ibrohim alayhisalom masalan kelib men sizlardan haq so'ramayman degan joyi. Yoki Musa alayhisalom kelib men Firavunlarga men sizlardan bunga haq so'ramayapman degan joyi kelmagan. Bu degan ular so'ragan degani emas, lekin kelmagan. Nimaga kelmagan? Men sizlardan bunga haq so'ramayapman degan joyi kelmagan. Bu degan ular so'ragan degani emas, lekin kelmagan. Nimaga kelmagan? Hud alayhisalom qavmlariga aytdilar 51-oyat. Ya qavmi, la as'alukum alayhi ajra. In ajriya illa ala allazi fatarani afala taqilun. Ey qavmim, men sizlardan bunga ajr so'rayotganim yo'q. Mening ajrim faqat meni yaratgan zotning zimmasida. Axir aqlinglarni ishlatmaysizlarmi dedilar. Demak, bu oyatning birinchi munosabati mana shu. Ya'ni sen pul yig'ish uchun kelding degan gumonni daf qilish. Ikkinchi munosabati odamlarga bir kishi chiqib bir narsani taqdim qilgandan keyin odatda haligi tekinga mushuk ham oftobga chiqmaydi deydi-yu. Tabiiyki odamlar aytadi, "Ha, bu odamga ham endi nimadir bir berish kerak ekan" degan gumon kelishi mumkin. Va shu gumon odamlarni keyin to'sishi mumkin. Qayerdan topamiz hozir bu odamga endi pulni deb. Shuning uchun ham avvaldan mana shuni aytib qo'yaptilar, ogohlantirib, yuragilar yorilmasin. Men sizlardan bu da'vatni eshitish evaziga pul so'ramayapman. Masalan, bir qiziqchini, bir aktyorni, mana xonandani konsertiga kirishingiz uchun uni gapini mikrofonda gapirganda eshitib o'tirishingiz uchun pul to'lab kirasiz o'shanga, to'g'rimi? Yoki qo'shiq aytsa eshitishingiz uchun o'shanga pul to'laysiz. Chiptasiga, boshqasiga. Yoki qo'shiq aytib beradi to'yingizga kelib, mana diktorlar chiroyli gaplarni gapirib to'yingizda boshlovchilik qilib beradi. Jurnalistlar gapirganiga pul oladi xullas. Hozirgi zamonda mana blogerlar gapirganiga pul oladi. Hammasi gapirganiga pul oladi. Mana kimlardir chiqib diyetolog bo'lgan, kimlardir chiqib psixolog bo'lgan, hammasiga qaraysiz gapirganiga pul oladi sizdan. Illa Allohga da'vat qilayotganlar gapirganiga pul olmaydi. Toki odamlar ana shu yuragi yorilib, bu hozir pul so'raydi deb da'vatni ko'rsakin qochmasin. Shuning uchun hamma payg'ambarlar ana shu gapni aytgan. Sizlardan biz buning evaziga ajr so'ramayapmiz. Ajr ya'ni shu haq so'ramayapmiz. Uchinchi sababi buni aytishligini. Bir narsa tekin bo'lsa, odamzotning tabiati shundayki, tekin narsaga u kerak emas bo'lsa ham olib qo'yishga qiziqadi odam uni. Ana shuning uchun ko'ring, bugungi kunda mana marketing sohasi odamlarga o'zlarining tovarini o'tkazish uchun do'konlarda chegirmalar beradi. Tekin emas hali, chegirma. Tekindek xuddi. Ana shundan odamlarning xayolida shu tekindek ko'rinadi, o'ziga kerak emas narsalarni borib urishib, talashib, bor pulini to'lab, hadisi chegirma ekan, olib qo'yaylik, kerak bo'ladi deb olib qo'yadi bor o'sha narsani. Pul berib olib qo'yadi. Agar endi tekin bo'lsa, batariqalo. Tekin narsaga odamlar yotib olib talashib olish kerak uni aslida. Kerak emas bo'lsa ham hattoki. Ana shuning uchun ham da'vat tekinligini e'lon qilgan hamma payg'ambarlar. Odamzotning tabiatidagi tekin narsaga qiziqishni qo'zg'atish uchun. Kel, eshit, sendan nima ketadi? Tekin axir. Tekin narsa bo'lsa bozorda kelmas bo'lsa ham olib qo'yasan-ku. Endi bu qiymatli narsa bo'lsa shunaqangi da'vat. Tekin bo'lsa-chi olmaysanmi? Endi hamma payg'ambarlar ana shunday qavmidan
haq so'ramagan, haq so'ramasligini ham aytgan. Faqat Ibrohim alayhissalom bilan Musa alayhissalom qissalarida mana shunisi kelmagan Qur'onda. Ibrohim alayhissalom masalan kelib men sizlardan haq so'ramayman degan joyi. Yoki Musa alayhissalom kelib Firavunlarga men sizlardan bunga haq so'ramayapman degan joyi kelmagan. Bu degani ular so'ragan degani emas, lekin kelmagan. Nimaga kelmagan? Chunki Ibrohim alayhissalom o'zini dadasini da'vat qilganlar. O'sha dadasi u kishini mana mushriklarning kattalaridan edi. Dadasi o'zi bosh qo'shib bo'ldi u kishiga toshbo'ron qilib o'ldirishga, shuni va'da qildi yoki tahdid qildi. Yoki olovga otilinishiga ham dadasi. Ma'lumki odam kelib dadasidan bir xizmatini qilsa unga pul ber demaydi-ku, o'zi ma'lum bu narsa. Ana shuning uchun buni Ibrohim alayhissalom aytmaganlar. Ammo Musa alayhissalom esa u kishi o'zi Firavunning uyida katta bo'ldilar. Shuning uchun u minnat qildi. Firavunning ta'minotida katta bo'ldilar. Alam nurobbika fina walidan. Seni biz o'zimiz bola chaqalaringdan tarbiya qilmaganmidik? Umringdan bir necha yillar bizning ichimizda turmaganmiding deb o'zi minnat qildi u. Endi o'zi shundoq minnat qilib o'tirgan odamga men seni haq so'ramayman deydilar. Tabiiy kuladi unda u. Qanaqa haq so'raysan? O'zi muttahamsan bizning oldimizda deydi. Qarzdorsan sen, yana haq so'ramoqchimisan deydi. Qanaqa haq so'rashing mumkin yana deydi. Ana shuning uchun Musa alayhissalom ham men sizlardan haq so'ramayman degan gapni aytmaganlar u yerda. Keyin haq berish ishmas edi ham Firavunga. Mana Qorunni qarang, xazinalari shu darajada ko'pki, uni kalitini odamlar ko'tara olmasdi. Agar men sizlardan haq so'ramayapman desalar Musa alayhissalom u aytardi-da, so'rasang ham bizga qiyin joyi yo'q haqni. Ya'ni mol beraveramiz senga, undan ko'p yo'q unda. Ana shuning uchun bu yerda munosib emas edi-da bu. Shuning uchun so'ramaganlar. Bu gapni, ya'ni so'ramaganlar uchun ham. Bu gapni aytmaganlar ham. So'ramayman degan gapni. Qarang, qanday odam shu odamlar bilan muomalada bilish kerak-da, bu gap biz qayerga ketadi. Ba'zan ya'ni haq so'ramayman degan gapni aytishsiz ham o'zi kerak emas bo'lar ekan. Keyin aytdilarki, in ajriya illa alallazi fatarani. Mening ajrim faqatgina meni yaratgan zot zimmasida. Nimaga endi bu yerda yaratgan zotni zikr qilyaptilar? Birinchidan yaratganni tanitish bu. Ya'ni biz o'zimizdan o'zimiz kelib qolmaganmiz. Yaratgan bor bizda. Yo'qdan yaratgan, shu fatarani deyiladi. İlk bor paydo qilgan. U tabiiyki yaratgan bir g'oya bilan yaratadi. Inson hech bir narsani behudaga yasamaydi-ku. Albatta bir narsani yasashida uning ortidan maqsadi bo'ladi. Endi Alloh azza va jalla batariqa alo hakim hech qachon bir narsani behudaga yaratmaydi. Ikkinchidan, bu yerda Alloh uchun ish qilishni o'rgatish bor. Kofir odamlarda albatta bir ishini ortidan o'zining maqsadi bo'ladi, shaxsiy manfaati. Ular hech qachon shaxsiy manfaatsiz ish qilishni tasavvur qila olmaydi. Shuning uchun masalan bir kofirga borib yaxshilik qilsangiz, nimaga deydi, ajablanadi. Nimaga sen menga beryapsan buni deydi. Alloh uchun siz tushunmaydi uni. Nima degani Alloh uchun? Qanday qilib sen o'zingga kerak narsani menga bera olasan? Ana shunda siz Alloh uchun biz shunaqa beramiz desangiz, siz Allohni tanitayotgan bo'lasiz o'sha odamga. Alloh uchun ish qilishni unga o'rgatayotgan bo'lasiz. Mana shuni hozir o'rgatyapti Hud alayhissalom qavmiga, Alloh uchun ish qilishdi. Faqatgina shaxsiy manfaat uchun emas. Afsuski, mana shu tushuncha hozir ko'p musulmonlarda ham bor. U tushunchaki shu kofirlardagi tushuncha. Bir odam Alloh uchun ish qilayotganini tushunmaydi. Mana shuning uchun ham aytayapmiz mana, da'vat qilayotganlarga chiqib, odamlar ta'na qiladi, qancha berishyapti deydi. Chunki u o'zi shunaqa fikrlaydi-da, u hech qachon tekinga oftobga chiqmaydi u mushukka o'xshab. Oftobga chiqishiga ham pul so'raydi odamlardan u. Shuning uchun hammani o'ziga o'xshatadi-da, da'vat qilayotganlarga ham qancha berishyapti senga deydi. Kim ta'minlayapti deydi birdaniga. Birov ta'minlash kerakmi? O'zi shunaqada u nimadir ish qilsa ham illoki albatta unga bir sponsor, ta'minlovchi kerak. Shuning uchun birdaniga shu savolni beradi. Osmonlar va yerning xazinasi Allohniki, lekin munofiqlar buni bilmaydi deganini tushunmaydi bu. Yoki bir odam uni jonini berib jihad qilsa ham, bular pulga yollangan askarlar deydi. Tushunmaydi Alloh uchun ish qilishni. Ana shuning uchun ularga ana shu Alloh uchun ish qilishni o'rgatyaptilar Hud alayhissalom. Meni yaratgan zot bor. O'sha yaratgan zot uchun qilyapman buni men. O'sha beradi ajrimni. Uchinchidan, bu da'vatning qadrini tushuntirish bu. Ya'ni da'vat shunaqangi qiymatli narsaki, uni qadrini to'la olmaysan ham sen. Uni qadrini faqat yaratgan zot bera oladi, xolos. Ya'ni masalan tasavvur qiling, bir qimmatbaho mashina turibdi. Shuni borib narxini so'rayapsiz bozordan. Shunda sotuvchi aytadiki, pulingiz yetmaydi, qo'ying, nima qilasiz so'rab deydi. Xususan bir ahvolda turgan bo'lsangiz. Pulingiz yetmaydi, nima qilasiz so'rab bekorga buni. Da'vat ham mana shunday-da. Sen kelib shuni ortidan pul topmoqchisan degan gumonni aytsa odamlar, uni pulini bera olmaysizlar sizlar. Da'vat shunaqangi qimmat narsaki, uni to'la olmaysizlar to'lovini sizlar.
Uni faqat yaratgan zot bera oladi, xolos, u xizmatning ajrini. 4-dan, payg'ambarlar kim? Elchi. Elchi qayerdan pul oladi? Elchi uni yuborgan tarafdan pul oladi. U borgan tarafdan pul olmaydi. To'g'rimi? Oylikni uni yuborganlar beradi. Masalan, har bir davlatda elchi bor hozir, bir davlatning elchisi. O'sha elchilarga qaysi davlat pul to'laydi? O'sha elchi turgan davlatmi yoki u elchini jo'natgan davlatmi? Tabiiyki, elchini jo'natgan davlat uni oyligini to'laydi. Bu nimaga uni oyligini to'lasin u? Turgan davlatdagilar elchixonaning hamma tashvishlarini shu davlat ko'taradi. Uni yuborgan davlat ya'ni. Ana shunga o'xshab, payg'ambarlarni ham Alloh elchi qilib yubordi. Payg'ambarlar kelib endi odamlardan elchilik haqqini so'ramaydilar. Xususan Alloh o'zi behojat, Alloh o'zi karim. Odamlarga solib qo'yadi payg'ambarlarning oyligini to'lashdi. Yo'q, o'zi yaratgan, o'zi jo'natgan, o'zi beradi payg'ambarlarning oyligini. Dunyo oxiratda. Ana shuning uchun ham illallazi fatarani o'zi meni ilk bor yaratgan, yo'qdan bor qilgan zotning zimmasida mening ajrim deyaptilar. Mana shu ma'nolarga endi ularda aqli yetmayotgani uchun oyatning oxirida nima deyaptilar qarang. Afala taqilun, axir aqlingizni ishlatmaysizlarmi? Ana bu narsalarni aql ishlatsa odam tushunib yetadi. Nima degani endi aqlingni ishlatmaysanmi degani? Nimaga aqlni ishlatish kerak edi ular? Birinchi tafsiri ba'zilar aytganki, Nuh qavmiga nimalar bo'ldi mana yaqin tarixda ko'rdinglar. Bu ma'lum, ma'ruf edi. Ana shunga qarab sizlar ham aqlinglarni ishlatib o'zingizlarga tegishli xulosa chiqarsanglar bo'lmaydimi? Ikkinchi tafsiri. Yuqorida aytdik, tekin narsa kerak emas bo'lsa ham odamlar olib qo'yadi. Endi shunday qimmatbaho gaplar, da'vatni tekinga aytilayotganda, kelib aqlingni ishlatib shuni olsang bo'lmaydimi? Tasavvur qiling, bozorda tekinga tilla sotilyapti ekan desa. Odamlar bir-birini o'ldirib oladi o'shani. Mana qiyomatdan oldin Furot daryosidan tilla chiqadi. Odamlar bir-birini o'ldiradi-ku, hatto 1000 tadan 999 tasi o'lib ketadi, lekin hammasi shuni bilsa ham najot topadigan o'sha 1000 tadan biri men bo'lsam kerak deb urushadi o'shani olish uchun. Tekinda endi mana. Bu da'vat tilladan qimmat-ku bu. Tilladan qimmat da'vat tekinga taqdim qilinyapti. Aqling yo'qmi, sen olmaysanmi buni axir? 3-dan yuqorida aytdik, payg'ambarlar Allohning elchisi. Elchi kelib odamlardan so'ramaydi, uni jo'natgan tarafdan so'raydi haqqini. Bu narsa ma'lum-ku, shu narsaga aqlingni ishlatmaysanmi? Mana shundan bilamizki, kofir zotida aqli yo'q. Mayli ular o'zining dunyosi uchun, tirikchiligi, yemog'i, ichmog'i uchun, qulayliklari uchun bor aqli. Lekin u aql insonni hayvondan ajratadigan aql emas-da u. U aql hayvonda ham bor u. Mana qarg'aga qarasangiz ham yong'oq chaqib yeydi, kum qo'yadi. Uyda bir chumoliga qarasangiz ham qishti g'amini qilib don-dunni uyga asrab qo'yadi. Bir hasharotda ham bor unaqangi aql. Lekin Alloh insonga bergan aql Robbisini tanishi. Uni aytgani bilan yashashi. Mana shunaqa aql kofirda yo'q. Shuning uchun Alloh aytgan ya'lamuna zohiron minal hayatid dunya, ular quruq hayoti dunyoning zohirini biladi degan. Oxiratdan esa g'ofil ular.